Yoki Puaro haqida ko'p o'qiganmiz yoki filmlarni tomosha qilganmiz. Ko'rsatuvimiz ishtirokchilari ham o'ziga yarasha Sherlock Holmes yoki Puaro vazifalarini bajarishadi. Bu yoshimni top loyihasi sevimlida. Assalomu alaykum. Bugun yoshimni top loyihasining ishtirokchilari ikkita juda ham meni nazarimda professional ijodkor. Xalq qalbidan mahkam joy egallagan va hali ham ijod qilishni davom etayotgan ikki nafar ijodkor. Rixstilla Abdullayev va Sitora Parvonova. Avvalo assalomu alaykum Rixstilla, assalomu alaykum Sitoraxon. Assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari. Assalomu alaykum Rixstilla aka, assalomu alaykum Jamshid aka. Man bu loyihaga hozir avvalambor sizni yoshingizni topishga keldim. Agarda mana shu sinovda men hozir yaxshi o'tsam, demak sizni ishtirokchilaringizni ham yoshini to'g'ri topa olaman degan umiddaman. Oh, Sitoraxon, mashhurlarni yoshini topish juda ham oson, lekin biz tanimagan, biz uchun qadrdon bo'lgan insonlar, muxlislarimizni yosh topish juda ham qiyin. Siz haqingizda ham bular haqida ham ma'lumotlarni o'qib olishimiz mumkin, lekin eng qiyin tomoni mana shunda. O'zi Rixstilab Sitoraxon ko'rsatuv tomosha qildinglar bir marta bo'lsa. Men tomosha qildim. Eng muhimi farzandlarim birga tomosha qilamiz va ular chaqqonroq. Ko'p nima deydi? Mana shu baxtli ko'rsatuv bo'lar ekan. Bitta qizim bu yoshni yetsa, onasi bu yoshni yetadi, yana bitta kichkina qizim u yoshni yetadi-da, undan keyin baxtlar boshlanadi va oxiri o'sha tomoshabin yoki o'sha muxlisdan aniq yoshni eshitgandan keyin ozgina tinchimiz keyin. Keling ko'rsatuv shartlari haqida qisqacha. Ushbu yoshimni top loyihasi 5 raund va final bosqichidan iborat. Afsuski yoki xursandchiligimizga siz 1 raunddan to final yakuniga qadar yo'lni bosib o'tishingiz kerak. Demak 5 raund. 5 raund va final. Uni o'rtasida bo'ldi, men ishtirok etishdan bosh tortdim deyishga haqingiz yo'q, afsuski. O'yin davomida umumiy hisobda sizga 500 ball taqdim etiladi. Har bir raund qahramoni va final bosqichi qahramonining yoshini aniqlash uchun sizga yaqindan yordam berishga ham tayyormiz. Buning uchun 5 yordam tayyor. Bular musiqa, yulduz, ma'lumot, savol va zoom. Final bosqichida final bosqichiga qadar yig'ilgan barcha ballaringiz o'zaro teng 4 qismga bo'linadi va final bosqichi qahramonining yoshini aniqlash uchun sizda 4 ta imkoniyat bo'ladi. Har bir muvaffaqiyatsiz imkoniyat to'plagan ballaringizni 4 dan 1 ga teng. Oxirida g'olib chiqib, qandaydir ballar bilan ko'rsatuvimizni nihoyasiga yetkazganingizda, maxsus sovrinlar jadvaliga e'tiboringizni qaratishingiz mumkin. To'plagan ballaringizni bemalol sovrinlarga almashtirib olishingiz mumkin. Mana 400 ballga 2 kishilik sayohatga yo'llanma. 300 ball evaziga skuter. Yo'g'i mana ketdi. Konditsioner, PlayStation, muzlatgich, uy kinoteatri va hokazo. Hattoki 5 ballga ham munosib sovrinlar bor. Agar hammasi tushunarli bo'lsa, biz yoshimni top loyihasini 1 raund qahramonini sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Sahnada 1 raund qahramoni. Ismlari Sunnatulla. Va mana endi Sitoraxon Rixstilla. Sizlarni vazifangiz Sunnatullani yoshini aniqlash. Buning uchun boshida keling, kayfiyat yanada aloroq bo'lish uchun men sizga 100 ballni taqdim etib qo'yaman. Hozircha sizda 100 ball bor. Rahmat. Va mana endi bemalol ikki o'yingiz birgalikda maslahatlashgan ravishda avval taxminiy javobingizni e'lon qilishingiz kerak. Bu javobni o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh, Sitoraxon, siz insonni yoshini aniqlashda avvalo nimaga e'tiborni qaratasiz? Avvalambor ismlari Sunnatullaga ekanligiga ahamiyat berdim. Hozir savol berib
азгина жавоб олишга ҳаракат қиляпман, лекин ахамият берган нарсам. Агар савол деган ёрдамни танласангиз, шунда савол билан мурожаат қилишингиз мумкин. Ҳозирча керак эмас. Йўқ, ҳозирча керак эмас. Ман Суннатулла аканы кўзига ахамият бердим. А, аканы? Суннатулла ака деяптилар. Энди мен 15 ёш Суннатулла ака 16дан сал каттароқ? Йўқ, сиз 12 ёшсиз. Расулла, сиз нима деб ўйлайсиз? Менимча, hali talaba bo'lmaganlar, oliygohda o'qimaydilar. 17 taxmin. Birinchi taxminni e'lon qilamiz. 17 yosh taxminan. Xo'p, 17 yosh degan javob emas, ha? Yo'q, bu javob emas. 17 yosh degan taxminni qabul qildik va mana endi sizga taqdim etiladigan bir marotabalik 5 ta yordamdan bittasini tanlashingiz mumkin. Har bir yordam bir marotabalik. Musiqa, yulduz, ma'lumot, savol, zoom. Qaysi biri? Keling, musiqa. Musiqa yordami tanlandi. Marhamat, tinglaymiz. Musiqa. Расулла, yangragan qo'shiq Tohir Sodiqovning Gulum deb nomlangan qo'shig'iga yaratilgan remix. Sizu biz bilamiz Gulum qo'shig'i qachon yaratilganini. Va mana endi ma'lumotni yaxshilab eshiting. Qahramonimiz tug'ilgan yilda, Sunnatulla tug'ilgan yilda Tohir Sodiqov, ya'ni bolalar guruhi ijrosidagi Gulum qo'shig'ining qayta kuylangan, ya'ni remix varianti taqdim etilgan. 15 soniyadan so'ng qat'iy javobingizni eshitishimiz kerak. Vaqt ketdi. Xo'sh. Tugmachani bosishingiz. Xo'p, bo'ldi, vaqt to'xtadi. Va mana endi Sunnatullaning yoshi nechada? Taxminimiz bo'yicha yigitimiz 19-20 yosh atrofida. Xo'sh, qaysi birini tanlaysiz? Qat'iy javobingiz. 19. 19 yosh. Qabul qildik. Sunnatulla, aytingchi, siz haqiqatdan 19 yoshdamisiz? Bravo! Oparin! Qoyil! Qoyil, qoyil. Ofarin. 1989-yili bolalar guruhi tashkil topdi va Gulum qo'shig'i Tohir Sodiqovning birinchi qo'shiqlaridan biri hisoblanadi. Keyin remix nusxalari bir nechta bo'ldi. 99-yildagi nusxasini hozir studiyada tinglagan edik. Tabriklaymiz. Rahmat. Sunnatulla, ismi sharifingiz va nima bilan shug'ullanasiz? Men Ubaydulla Sunnatulla, yoshim 19-da, Yashnova temir yo'l kasb hunar kolleji o'quvchisiman. Omad yor bo'lsin. Qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Sitora, Sitora. Yaxshi, 100 ball, zo'r natija. Birinchi raund nihoyasiga yetdi. Sahnada ikkinchi raund qahramoni. Ismlari Malika Xon. Rixstilla Abdullayev hamda Sitora Farmonova bugun ko'rsatuvimiz ishtirokchilari ikkinchi raundga yetib kelishdi. Maksimal ball bilan 100 ballni saqlab qolishdi birinchi raundda va ikkinchi raund avvalda yana 100 ballni sizga taqdim etamiz. Umumiy hozircha 200 ballingiz bor. Tabriklaymiz. Malika xonning yoshini aniqlashdi. Endi bilmadim nimaga e'tibor qaratasiz. Hozir taxminiy javobingizni eshitishimiz kerak. Mana taxminiy javobi Malika Xon 16-17 yosh atrofida. 16-17 yosh. Rixstilla, sizning taxminingizchi? Taxminim o'sha 2000-yildan keyin tug'ilganlar. Xo'sh. Men ham Sitorani fikriga qo'shilaman. Taxminan 16-17 yoshlar. Qaysi biri? Yana 17 mi? Yo'q. Hali aniq deganingizda keyin aytamiz. Yo'q, hozir taxmin. Hozir taxmin.
16 17. Birinchi raundda ham 17 deb taxmin qildingiz. Keling 17 ni tanlang, balki omad olib kelar yana bu safar ham taxminingiz. Bo'ldi. Mayli. 17 yosh taxmini qabul qilindi, marhamat. Va mana endi 4 yordamingiz qoldi. Musiqadan foydalandik. 15%. Yulduz, ma'lumot, savol, zoom. Qaysi biri? Jamshidagi yulduz deganimizda nimani ko'rsatishardi? Ekranda yo foto yo video namoyish qilinadi. Mashhur insonni tug'ilgan yili bilan bog'liqlik joyini e'lon qilamiz. Xo'p. Yaxshi. Yulduzmi? Yulduz yordami tanlandi. Marhamat, diqqat e'tiborimiz monitorga. Kim bu? Meni hamkasbim Dmitriy Zibrov. Kim millioner bo'lishini xohlaydi? Eng mashhur ko'rsatuvlardan biri, to'g'rimi? Demak, bu ko'rsatuvni chiqqaniga shuncha yil bo'lgan. Yo'q, Malikaxon tug'ilishlaridan 42 yil avval rossiyalik boshlovchi shoumen Dmitriy Zibrov tavallud topgan. Ya'ni, birinchi Dmitriy Zibrov tug'ilgan, keyin 42 yil o'tib Malikaxon tug'ilganlar. 15 soniyadan so'ng qat'iy javobingizni aytishingiz kerak. Dmitriy Zibrovni yoshini aytish keragi yo'q menga. Menga Malikaxonni yoshini aytsangiz bo'ladi. Juda chalg'idi degan so'rad ekan. Boshladikmi? Boshladik. Xo'p, vaqt to'xtadi, bo'ldi. Dirg'istilda Sitoraxon. Malikaxonni yoshlari nechada? 17. 17 degan javobda qolasiz. 17 degan javobda qolamiz. 17 yosh. Qabul qildik. Va mana endi qahramonimizni o'zlariga yuzlanamiz. Malikaxon, aytingchi, siz haqiqatdan 17 yoshdamisiz? Ha. Bravo! Keling, Malikaxon, ismi sharfingiz va nima bilan shug'ullanasiz? O'qiysizmi, ishlaysizmi, qayerda? Assalomu alaykum, Nosirova Malikabonu. Yoshim 17-da. Aloqa kasb hunar kollejida o'quvchiman. Omad yor bo'lsin sizga. Rahmat, rahmat va yana bir bor rahmat. Bismillah, Sitora hozircha yomon emas. Natija 200 ball, 2-ta raundning eng maksimal ko'rsatkichi. Yaxshi. Bilasizmi, nima yordam berdi? Taassurotlar qanday? Taassurotlar juda ham a'lo daraja, chunki o'zim yoshligimda qanaqa qarardim, qanaqa kiyinardim, o'zimni qanaqa tutardim. Shuni misol keltirib, men bu qizni izohlab chiqdim. Tilagim 3-chi raundda ham mana shunday hali yoshimni top loyihasida misli uchramagan holatni guvohi bo'laylik va 3-chi raundda ham maksimal ballni saqlab qolish sizlarga nasib etsin. Rahmat. 3-chi raund qahramonini taklif qilamiz. Doston qahramonimiz ularni kirib kelishi bilan 100 ball sizlarga kirib keldi. Hozircha 300 ballingiz bor va mana endi sizning vazifangiz Dostonning yoshini aniqlash. Hozircha yana taxmin. Yana 17 dan boshlaymizmi? Yo'q. Jamshid aka, bir sizga savol bersam, o'zim olganda qahramonlarni qanaqa topasizlar va kim tavsiya qiladi? Hurmatli tomoshabinlar, agarda yoshimni top loyihasi qahramoni sifatida ishtirok etish niyatida bo'lsangiz, ekranda ko'rib turgan manzillarga murojaat qilishingiz mumkin. Va mana endi sizni taxminingizni eshitishga biz mushtoqmiz. Rixstilla, Sitora. Sitora bu safar jim. Men kuzatishda davom etaman. Mana taxminim bo'yicha yigitimiz 20 yosh. Yana shu 17? 17 dan 19 gacha bermoqchiman. Xo'p. 17 dan 19 gacha. 19 gacha. 19 gacha. Xo'p. 19. 19. 19 yosh qabul qilamiz bu taxminni. 19 yosh taxmini qabul qilindi va foydalanilmagan 3-ta yordam qoldi. Bular ma'lumot, savol, zoom. Demak, ma'lumot. Ma'lumot yordami tanlandi. Ma'lumot. Yaxshilab eshitamiz. Akademik litsey surati. Qahramonimiz Doston tug'ilgan yilning 24 fevralida akademik litseylar va kasb-hunar kollejlari tashkil etish haqida qaror qabul qilingan O'zbekistonda. 15 soniya vaqt ketdi, ma'lumot taqdim etildi. Doston tug'ilgan yilning 24 fevral kunida O'zbekistonda akademik litseylar va kasb-hunar kollejlari tashkil etish haqida qaror qabul qilingan.
Vaqt to'xtadi va mana endi sizning qat'iy javobingiz. Dostonning yoshi nechada? Qat'iy javob. 20. 20. Qabul qilamiz. 20 yosh. Va mana endi qahramonimiz dostonga yuzlanamiz. Aytingchi, Rixsilla Abdullayev va Sitora Farmonovalar haqmi? Siz haqiqatdan 20 yoshdamisiz? Yo'q. Yo'q. Lekin Rixsilla, Sitora haqiqatdan rekordga ketayotgandingiz. Rekordga ketilayotgan edi. Afsuski, adashdingiz. Va mana endi qanchaga adashdingiz? Mana shu savolga javobni hozir taqdim etamiz. Har bir adashilgan yil uchun 20 ball ayirib tashlayman. Sizda 300 ball bor edi. Va men siz to'plagan ballardan 20 ball ayirib tashlayman. 1 yoshga adashdingiz. 1 yoshga. Jamshid aka, 19 desak-chi, xuddi gaplashib olgandek bo'lib qolardi-da. Qo'rqdim 19 yosh deyishga. Yo, yoshlari 19 da yoki 21 da va mana endi hozir dostonni o'zlaridan bilib olamiz. Doston, assalomu alaykum. Ismi sharfingiz, to'liq yoshingiz nechada va nima bilan shug'ullanasiz? Hamma qiziqmoqda. Avvalambor assalomu alaykum. Mening ismim Doston Zafarov. Yoshim 21 da. 21 da. Men hozir bir narsaga ahamiyat berdim. Tug'ilgan kuningizni qayta va qayta takrorlaganlariga nimaga tug'ilgan kuningizni takrorlayotdilar? Agar fevralda emas, may, iyun bo'lganda siz 20 yosh bo'lar edingiz. Lekin siz qayta-qayta bizga quloqimizga gapirdingiz. Demak, fevralda to'lib bo'lgan. To'lib bo'lgan, 21 ga to'lib bo'lgan. 1998-yil 24-fevralda O'zbekistonda akademik litseylar va kasb hunar kollejlari tashkil etish haqida qaror qabul qilingan va Doston tug'ilgan o'sha yilda qarsaklar bo'lsin. Doston, rahmat sizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'linglar. Bayram bilan. Omad yor bo'lsin, qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Rixsilla, Sitora. Natija zo'r, 3-chi raund nihoyasiga yetdi va natijaga ko'ra hozircha 280 ball bor sizlarda. 4-chi raundda esa adashmang. 4-chi raund qahramonini qarshi olamiz sahnada. Bu yoshimni top loyihasi. To'rtinchi raund qahramoni ismlari Abdurrahim. Va sizga taqdim etmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz mana shu yerda o'z nihoyasiga yetdi. Rixsilla, Sitora, Abdurrahimni yoshini aniqlashingiz kerak. Sizda 380 ball bor. Har bir adashgan yil uchun 20 balldan ayirib tashlayman va hozir taxminiy yoshingizni e'lon qiling. Mani taxminim bo'yicha Abdurrahim 24 yosh. 24. Mani taxminim. Rixsilla qarshi bo'lmasalar, bu taxminni qabul qilaman. Men ham shu fikrdaman, keyin hali imkoniyatdan foydalangan holda bir savol beraman. Undan keyin shunda bilib olamiz. Xo'p. 24 yosh taxmini qabul qilindi, marhamat. 24 yosh va mana endi ikkita foydalanilmagan yordam bor. U ham bo'lsa, savol va zoom. Qaysi birini tanlaysiz? Savol. Savol yordami tanlandi. O'z savolingiz bilan ko'rsatuvimiz qahramoniga murojaat qilishingiz mumkin, marhamat. Abdurrahim, siz 2-chi muchalni nishonlaganmisiz? Ha. Ha. Ancha bo'lganmi? Va mana hop, bu keyingi savol. Va mana endi 15 soniyadan so'ng qat'iy javobingizni eshitishga mushtoqmiz. Vaqt ketdi. Studiyada o'tirgan tomoshabinlar ham rosa jonbozlik qilishyapti. Rixsilla Abdullayev hamma ko'rsatuvlarga ham kelavermaydi. Javobingiz. Rixsilla, Sitora. 27. Aniqmi? Yo'q, endi 27 deb qo'ydik, 27. Men boshqa javob Rixsilla, boshqa javob bersalar bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi. Javobni qabul qilamiz. 27 yosh. Abdurrahim, aytingchi, sizning yoshingiz haqiqatdan 20
yetti dami? Ha. Qoyil. To'g'risini aytganda, Rixsilla ko'pgina ishtirokchilarimiz sizga qadar ko'rsatuvimizda qatnashgan ishtirokchilarimiz savol yordamini tanlaganida bunaqa uddaburonlik bilan savol tuzmagan edi. Omad yor bo'lsa har doim. Va mana endi Abdurahim ismi sharfingiz va nima bilan shug'ullanasiz? Marhamat. Men Razzoq Abdurahim, san'atkorman, sozanda. Sozanda qaysi sozni chalasiz? Qanday? Deb o'ylaymiz. Karnay, karnay sozi. Tasanno deymiz va karnay surnay sadolari ostida kuzatib qo'yamiz. Abdurahim, rahmat. Sog' bo'ling. Omad. 380 ball. Juda zo'r natija. 4-chi raund yakunida. 5-chi raundda yana 100 ball taqdim etiladi. Bu 480 ball. Agar 5-chi raundda ham adashmasangiz, 480 ball bilan finalga kirib kelasiz. Kelnoyimni dam olgani olib ketadi. Rixsilikam shotdan yutib chiqib ketaman. Endi finalni ham agar zo'r tugatsangiz, nihoyasiga yetkazsangiz, men qoyil qolaman. Hozircha esa 5-chi raund va sahnada 5-chi raund qahramoni. Qarsanglar balandroq chalinsa chiqib. Yoshimni top loyihasining ishtirokchilari Rixsilla Abdullayev hamda Sitora Parponova. Ularni ro'paralarida 5-chi raund qahramoni. Darvoqa 5-chi raundda yana 100 ballni sizga taqdim etamiz va hozir umumiy to'plagan ballaringiz 480 ga yetdi. Bu misli ko'rilmagan natija hozircha. 480 ballingiz bor va qahramonimizning ismlari Mehribonu. Mehribonu xonni yoshlarini aniqlashingiz kerak bo'ladi. Hozircha taxminingizni eshitishga mushtoqmiz. Jamshid aka, juda ham qiyin savol, ayniqsa ayollarga katta yosh bersang, xafa bo'lib qolishadi. Yosh bersang, xursand bo'lishadi. Lekin bu o'yin siz yosh bering. Yoshroqni ayting. Sitoraxon qizishimizni xohlamaysiz. Aniqni aytadi. Xo'p, Sitoraxon dangalini aytsin-chi, keyin men aytaman. Hozir taxmin. Ha, taxmin. Mana taxminim bo'yicha 32 yoshlar. 32 yosh degan taxminni qabul qildik. 32 yosh. Va mana endi so'nggi foydalanilmagan yordam qolgan. U ham bo'lsa Zoom. Titanik uch qismiga chiqasiz. 15 soniya ichida Sitoraxon Mehribonuni ko'zlariga tikilib, ularni yoshlari nechida ekanligini aniqlashga harakat qiladilar. 15 soniya vaqt ketdi. Rixsilla turgan joyidan ham kuzatmoqdalar. A bizga shu yerdan ham yaxshi ko'rinyapti degandek. Bo'ldi, bemalol joyingizga turishingiz mumkin. Va mana endi 15 soniya ichida menga qat'iy javobingizni e'lon qilishingiz kerak, Rixsilla Sitoraxon. Javob bormi? Vaqt to'xtadi. Mehribonuni yoshlari nechada? Rixsilla Sitora 480 ball. 36. 36. Qabul qildik. 36 yosh. Mehribonu aytingchi, Rixsilla bilan Sitora haqmilar? Siz haqiqatan 36 yoshdamisiz? Yo'q. Yo'q! Ha, agarda bu safar ham omad kulib boqganda bu misol ertak bo'lardi. Sizlarda 480 ball bor edi, to'g'rimi? Har bir adashgan yil uchun men 20 balldan ayirib tashlashim kerak va hozir sizlarni 480 ballingiz 420 ballga aylanib qoladi. 3 yoshga adashdingiz, 60 ball yo'qotdingiz. 420 ball sizda qoldi va mana endi qahramonimizni o'zlariga yuzlanamiz va o'zlari yoshlarini e'lon qiladilar. Mehribonu, assalomu alaykum. Ismi sharfingiz va to'liq yoshingiz haqidagi ma'lumot, marhamat. Mansurova Mehribonu, 33 yoshdaman. Yoshlari 33 da edi. Mehribonu, nima bilan shug'ullanasiz? Uy bekasiman. 3 nafar farzandim bor. Qarsaklar bilan kuzatib qo'yamiz. Mehribonu, sog' bo'ling.
Final bosqichi qahramonini taklif qilishdan avval men eslatib o'taman. Final bosqichiga Rixsil Abdullayev hamda Sitora Farmonovalar 420 ball bilan yetib kelishdi va 420 ballni 4 dan 1 qismi bu 105 ball hisoblanadi. Demak, har bir xatoning narxi 105 ballga teng. Tushunarlimi? Adashmang Rixsilda. Sitora adashmang. Keling qo'llab-quvvatlab qo'yaylik ularni. Bu yoshimni top loyihasi oldinda final bosqichi va final bosqichi qahramoni studiyada. Final bosqichiga Rixsil Abdullayev hamda Sitora Farmonovalar 420 ball bilan yetib kelishdi. Bu juda zo'r natija. Lekin bu ballar saqlab qolinadimi yoki yo'qmi? Buni final bosqichi qahramoni yordamida bilib olamiz. Qahramonimiz studiyada ismlari Manzuraxon. Yo'ldoshova emas. Estrada yulduzi Manzura emas, buni bildik. 5 ta yordamdan qaysi birini olib tashlaymiz? Rixsilla. Qaysi biri sizning nazaringizda? Zoom kerak emas. Zoom kerak emas, ha? Sizga yordam bermadi, ha, Zoom. Bo'ldi, Zoomdan tashqari musiqa, yulduz, ma'lumot, savol. Shu 4 tadan bittasini hozir tanlashingiz kerak. Bu yerda taxmin yo'q. Birinchi 4 ta yordamdan birini tanlaysiz. Ana undan keyin 15 soniya sizga vaqt taqdim etiladi va Manzurani yoshini aytishingiz kerak. Yana savol bersam-chi, Jamshid aka? Agar savolni tanlasangiz, savol bilan murojaat qilishingiz mumkin. Albatta, Sitoraxon savolini tanladilar. Sitoraxon, qani? Savol yordami tanlandi. Marhamat. Manzura opa, assalomu alaykum. 3-chi muchalingizdan o'tdingizmi? Ha. Va mana endi 15 soniyadan so'ng birinchi javobingizni aytishingiz kerak. Vaqt ketdi. Tugmachani bosish shart emas. 15 soniya nihoyasiga yetganidan keyin javobingizni e'lon qilasiz. Vaqt nihoyasiga yetdi va sizning javobingiz. 38 yosh berdim. Javobni qabul qilamiz. 38 yosh. Manzuraxon, aytingchi, siz haqiqatdan 38 yoshdamisiz? Yo'q. Yo'q. 105 ball. Qayer demoqda sizlarga? Hozircha Rixsil Abdullayev hamda Sitora Farmonovalarda 315 ball bor va oldinda ikkinchi imkoniyat. Ikkinchi yordamdan foydalanishingiz mumkin. Rixsil, Sitora, musiqa, yulduz, ma'lumot, qaysi biri? Musiqa. Michael Jacksonning Thriller qo'shig'i mashhurlikka erishdi. Mana endi 15 soniyadan so'ng siz ikkinchi marotaba Manzurani yoshini aniqlashga urinib ko'rishingiz kerak. Vaqt ketdi. Dukmachani bosish shart emas. 315 ball. Rixsil Abdullayev, Sitora Farmonova. Studiyada yig'ilgan mehmonlarimiz ham o'zaro bahslashmoqda. Vaqt nihoyasiga yetdi. Rixsil, Sitora, ikkinchi urinish. Endi men yosh bermoqchiman. 45. Adashmadingizmi? Adashganim yo'q. Javob qabul qilindi. 45 yosh. Manzura, yoshingiz 45dami? Yo'q. Yo'q. Yo'q, va yana bir bor yo'q. Afsuski. Men Thriller qo'shig'ini qachon yaratilganini, qachon mashhurlikka erishganini aytishim mumkin. Lekin bu bilan men sizga juda ham ulkan yordam berib qo'yaman. Xohlayapman, lekin afsuski imkonim yo'q, majburman jim turishga. 105 balldan mahrum bo'ldingiz, hozircha sizda 210 ball qoldi va oldinda 3-chi imkoniyat, 3-chi yordamdan foydalanishingiz mumkin. Faqat savol qaysi bo'ladi? 3-chi yordam qaysi biri? Bu yulduzmi yoki ma'lumotmi? Yulduzni tanladik. Yulduz yordami tanlandi.
Marhamat, diqqat e'tiborimiz ekranga. Aktrisa kim? Gulchehra Eshonqulova. Gulchehra Eshonqulova. Tavallud topgan yilda Manzura dunyoga kelgan va mana endi 15 soniyadan so'ng javobingizni eshitishimiz kerak. Gulchehra Eshonqulova tug'ilgan yilda Manzura tug'ilgan. Ular bir yilda tavallud topishgan. Bir kunda emas, bir yilda. Bir yilda. 15 soniyadan so'ng javobingizni aytishingiz kerak. Sitora Rostilla. Javobingiz. Vaqt nihoyasiga yetdi. Manzura opa 39 yosh. 39 yosh. Qabul qildik. Manzura aytingchi. Yoshingiz 39 dami? Yo'q. Yo'q. Nahotki. Gulchehra Eshonqulova. Rostilla sizda 105 ball qoldi. 105 ball qoldi va so'nggi 4-chi imkoniyat. Rostilla. Sitora. Ma'lumot yordami qoldi va ma'lumotni eshiting, bu 4-chi imkoniyat. Сонге, 105 балл қалды сізді. Стой, не поджигай! Не надо! Эй, Теймур, скоро ты умрешь! И никто больше не услышит твоего золотого голоса! И я не услышу! А ты даже не представляешь, какая это для меня потеря! Ведь я поклонник твоего таланта! И вот я прошу тебя, спой для меня напоследок! Манзура тұғылған елді! Юли Гусманның «Не бойся, я с тобой» фильмі томошабилләр етіварыға тақдим етілді. Ва мана энди 15 сониядан сонг Манзураны ёшини бизга эълон қилишингиз керак, вақт кетди. Бу сонги 4-чи имконият. Финал, ёшимни топ. 105 балл қолган. Рустилла Абдуллаев ҳамда Ситора Фармоноваларда. Жавобингиз: Рустилла Ситора Фармонова. 15 сония ниҳоясига етди. Финал босқичи қаҳрамони. Yoshlari nechida? 36 da. Bu qat'iy javobmi? Qat'iy javob. 36 yosh. Qabul qildik. Sitora Rostilla. 105 ball. Final bosqichi, so'nggi imkoniyat. Manzura. Va so'nggi marotaba Manzuraga yuzlanamiz. Yoshingiz 36 dami? Yo'q. Final bosqichi qahramoni Manzura. Ism-sharfingiz va to'liq yoshingiz haqida e'lon qilsangiz. Men Valiyeva Manzura, yoshim 37 da. 37. Rostilla Sitora. Bu oddiy o'yin. Siz aytgan variantlarning ichida to'g'ri javob bor edi. Men uchun siz g'olibsiz. Lekin ko'rsatuvimiz shartlari bo'yicha afsuski. Men sizni faqat muxlislar mehri bilan, meni hurmatim bilan va Manzura xonni rahmat degan so'zlari bilan kuzatib qo'yishim kerak. Qarsaklarni atab qo'yamiz. Rostilla Abdullayev, Sitora Farmonova kirib kelayotgan Navro'zi olam muborak bo'lsin. Albatta, bu ham insonga bir kayfiyat beradi va eng muhimi esa insonlarni go'zalligini ko'rish ko'rgatadi. Baribir biz millatimiz, bizning millatimiz hech qachon ko'ngil ozorlikdan emas, balki har doim ham insonlarni hurmat qilib va ularni xursand qilish uchun ko'proq xizmat qilishadi. Biz har doim ham insonlarimizni mana shu ko'ngillari 25 yoshdan 18 yoshdan oshmaslikni tilab qolamiz. Haqiqatan ham Jamshid aka, bugun Rostilla aka bilan juda ko'p ikkilanish bo'ldi. Bu nimadan? Lekin juda yaqin qoldik, Setora. Juda yaqin keldik. Va hozir mana biz bilan birga mana shu o'yinni o'ynab turib, siz boshqa yosh, biz boshqa yosh berdik-a. Mana shunday hamnafaslikda, mana shunday a'lo kayfiyatda har doim vaqtingiz o'tsin. Har doim mana shunday
o'tirib, oila a'zolaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan shirin bahs qilish nasib qilsa hammamizga, chunki bu shirin bahs va hamma-hammani kirib kelayotgan Navro'z ayyom bilan tabriklayman. Sumalaklardan tosh topishi davom ettiramiz. Sitora Farmonova, Rixsil Abdullayev edi bugun ko'rsatuvimiz ishtirokchilari. Bu yoshimni top loyihasi sizlar bilan roborasi 7 kundan so'ng Sevimli telekanalda ko'rishguncha sog' salomat bo'linglar deb qolamiz. Hayır!